Tanishing, bu Zamira xola. Zamira xola aytilmagan to'ylarga ham ikkita qizini olib ketaveradi. Zamira xolaning ikkita qizi bor, Nigina va Bonu. Zamira xolani asosiy dardi qizlarini erga berish. Nigina yoshi 28 da, Tashmida kontrakt o'qiydi. Sovchilar keladi, ketadi, kontraktini eshitib yo'qoladi. Bu esa Bonu, sportsmenka. Ko'ylak kiysa umuman yarashmaydi, etgancha fukusi ham joyda emas. Zamira xola to'yga kirganda xuddi qarindoshini to'yga kirgandek o'zini yaxshi his qiladi. To'yga kelganda asosiy maqsad yaxshi kuyov topish. Qizlarni majburlab davraga chiqarib yuboradi. Zamira xolaning ikkinchi kasbi paparatsi. Mahalladagi barcha kanallarga qizlarni rasman tashiydi. Zamira xola negadir har doim qizlarga yoqmagan yigitlar bilan o'ynagin deb majburlaydi. Xola negadir juda sabrsiz. Endi qizlari tanishaman deganda to'yni olib ketadi. Zamira xola qizlarini sovchilar guruhi uchun alohida fotosessiya qiladi. Bu safar ham kuyov topilmadi. Ha, so'tak voqliroq harakat qilsang bo'lmaydimi?